onalar tanlovi. Tabiiy toza sutdan olingan bol sariyog'lari. VF'dan yangilik, yangi yilga yangi ta'm bilan. VF. Qadrli zo'r TV muxlislari, siz kutgan daqiqalar yetib keldi. Bugun duel ko'rsatuvi har galgidan o'zgacha bo'ladi. Bugun qo'shiq aytilmaydi, bugun faqat boks tushiladi. Mehmonimiz Hasanboy Do'smatov va notanish boksyor. Bilmadim, bu jang taqdiri qanday yakunlanadi? Buni oldindan aytib bo'lmaydi. Bitta mush hammasini hal qilishi mumkin. Ekran yoniga yaqinroq keling, ovozini balandroq qiling. Bo'lajak ko'rsatuv kamdan kam bo'ladi. Zo'r TV'da eksklyuziv Hasanboy Do'smatov bilan biz boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli tomoshabinlar hamda bizni ekran orqali tomosha qilayotgan qadrli tele tomoshabinlar. Demak, anonslar efirga chiqqan kundan beri sizni ham bizni ham qalbimizda hayajon. Duel ko'rsatuvda ilk marotaba, demak, biz hozir boks jangini tomosha qilamiz. Juda ko'pchilik savol berdi. Qanday bo'ladi? Qanaqasiga? Bu ringda bo'ladimi? Yoki bu qanaqadir bir ochiq maydonda bo'ladimi? Qanaqadir bir sovg'alar qo'yilganmi? Nima uchun bu noma'lum boksyor, ya'ni tadbirkor, nimasiga ishonib Olimpiada chempioniga qarshi chiqyapti degan savollar ko'paydi. Kimdir bu bokschimizni yomonladi? Kimdir Hasanboyni mag'lubiyatini, demak, bashorat qildi? Lekin nima bo'lishini hattoki eng mashhur, eng tajribali ekspertlar ham aytib bera olmayapti. Chunki haqiqatan ham bu raqangi jang hali bo'lmagan. Xo'sha, demak, siz turibsiz, biz ijodkorlar bugun juda ham qattiq hayajondamiz. Men bir narsani aytaman, bu yerda hech qanaqa repetitsiya jarayonlari bo'lgani yo'q. Bokschilarimiz rostakamiga mushlashadi. Biz faqat vaziyatni yengillashtirish uchun shou tashkil qilib turamiz ularni atroflarida. Xonimlar va janoblar, qadrli tomoshabinlar, qadrli boks muxlislari, qadrli duel ko'rsatuvini ashaddiy muxlislari. Demak, men bugun kechamizni ochiq deb e'lon qilaman. Va shunday qilib, demak, siz ko'p marotaba anonslarda ko'rgan tadbirkorimizni, havaskor bokschimizni sahnaga taklif qilmoqchiman. Demak, ular tayyor. Mana ular. Mana Murodjon Inobiddinov. Assalomu alaykum, xolangizlar. Demak, Dilshod Mirzamuratov bugun noma'lum boksyor yonini oladi va uni sekundasi bo'ladi, shundaymi? Hurmatli teletomoshabinlar, charchamayapsizlarmi? Bugun albatta biz g'olib bo'lamiz, chunki biz bunga va'da beramiz. Butun mahallamiz nomidan, izboskarlar nomidan, mana shu mahallamiz nomidan yutamiz, beganmiz. Xudo xolisa Murodjon, shu paytgacha nechta buqalarni urib yiqitgan Hasanboyni urib yiqita olmaymizmi? To'g'risida, gap dangali. Hasanboy bo'lsa hozir aytib qo'yinglar, chiqmasin. Birinchi udarda bang, laganni bitta uring, 1-2-3. 1-2-3 bang yiqiladi. O'sha uchun hozir aytinglar surishni, biz bilan hazillashmasin. Xo'sha, demak, ozgina ma'lumot bersangiz, tadbirkor dedik. Nima bilan shug'ullanadi o'zi bu? Tadbirkor biz, yerimiz bor, 100 gektar bug'doy ekamiz, g'alla ekamiz, yaqinda lavlagi ekdik. Prosta hamma bu yilmalar qish keldi-ku. Yangi yilda hamma narsani sotib ozgina pul qildik. Maqsadimiz Hasanboyni urib yiqitish. Agar kuchimiz yetmasa bir kishini ikki kishi uramiz. Bari urib yiqitamiz bugun. Qadrli sekundasiga katta rahmat. Endi mikrofonni, demak, Murodjonga berasiz. Murodjon, meni yonimga yaqinroq keling. O'zingiz bilasiz, demak, jangga kirishdan oldin maxsus qasamiyat qabul qilish kerak bo'ladi. Men Murodjon Inobiddinov. Men Murodjon Inobiddinov. Duel oldidan. Duel oldida. Raqibimni hurmat qilishga va halol jang qilishga. Raqibimni hurmat qilishga va halol jang qilishga. Bu gap bilan nima demoqchi hozir? Nima halol qilmaymizmi? Eshittiring, oxirigacha eshittiring. Eshitmaymiz. Referiga so'zsiz bo'ysunishga. Referiga so'zsiz bo'ysunishga. Nozik nuqtalarga zarba bermaslikka. Beramiz, beramiz. Bunga va'da bera olmaymiz, lekin beramiz zarba. Konkret. Xo'p. Nozik joylarga beramiz. Beramiz, beramiz. Qanday yutamiz, e? O'rta sekundat. O'rta sekundat. Laganchi, laganchi urib qo'ying bitta. Ha, gap yo'q. O'rta sekundat. Davom etamiz, davom etamiz. Raqibga kalla qo'ymaslikka. Raqibga kalla qo'ymaslikka. Ha, Taysonga o'xshab quloqni tishlamaslikka. Taysonga o'xshab quloqni tishlamaslikka. Va yutqazsam mardlarcha tan olishga qasamiyat qilaman. Yo'q, qasam ichma. Sekundat. Murodjon, men qarang, biz yutqazmaymiz. Aha. Yutqazmaymiz, biz yutamiz. Kerakli. Yutsam mardlarcha tan olish kerak deydi, gap yo'q. Yutsam bo'ldi, kerakli, kerakli. Demak, yutsam mardlarcha yutganini tan olishga. Yutsam mardlarcha yutganini tan olishga qasamiyat qilaman. Ofarin, oqsoq qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Marhamat. O'z joyingizga kelib olishingiz mumkin, marhamat, marhamat, marhamat. Ali endi
xonimlar javoblar, qadrli tele tomoshabinlar hamda studiyamiz mehmonlari, men sahnaga anor aytadigan bo'lsak, ringga siz kutgan ajoyib sportchimiz, O'zbekistonning faxri, olimpiada chempioni Hasanboy Do'smatov taklif qilmoqchiman. Hasanboy, demak, muxlislar, teletomoshabinlar, tomoshabinlar sizni bir og'iz so'zingizni eshitmoqchi. Marhamat, muxlislar bilan salomlashib qo'ysangiz, kayfiyatingiz qanaqa? Assalomu alaykum, avvalom bor. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Albatta, o'ylaymanki, meni qo'llab-quvvatlagan ekansizlar bu yerga. Ko'rib turganingizdek, Hasanboy, haqiqatan ham tomoshabinlar 90% siz tomonda, mana bu yerda mana 2% odam bor, lekin sizga aniq qarshi. Martlarcha ketavering, to'g'risi. Birinchi o'tirda dang yiqilasiz, aytdichi. Qarshacha qo'yinglar menga. Xo'p, endi Hasanboy, keling ozgina demak, bugungi kechamizni bahsiga ozgina aniq kiritib olamiz. Bu yerda og'irlik kategoriyasi har xil bo'lyapti. Ya'ni siz og'irligingiz adashmasam 52 kilo. 52 kilo. 52 kilo. Demak, Murodjon og'irligi 57 kilo edi. Ey, to'xtang, o'rtoq. Nima, boshlovchi eshiting meni? Prosa kecha ko'p osh yegan, atak 52 kilo berdim. Ha. Bugun qaramoq chestni o'ynayapman. Osh hisobiga. Osh hisobiga. Homiylarimiz, bon, kuningizni lazzatdan boshlang. Hamda wild and free ichimligini iching va kuchga to'ling. Demak, biz boshladik. Xo'p, demak, mana qanday qomatlarni ko'rdingiz? Qanday baholaysiz Hasanboy? Nechchi raundga tortadi bu yigit? Albatta, ring ko'rsatadi buni. Ko'ryapsizlarmi? Hattoki Hasanboy ham jang nima bilan tugashini ham bilmaydi. Lekin talabgor. Ko'ramiz, ko'ramiz. Talabgorning fikri boshqacha bo'lishi mumkin. Sizningcha nechchi raund kerak siz uchun? 10 sekund. Endi albatta sportsmen Hasanboy do'stim. Aha, hali chempionligini talamayapsiz. Siz sportsmen deysiz. Chempion, endi ko'ramiz endi. Siz Hasanboy chiqishlarini hamma janglarni ko'rgansiz, jahon chempionati, olimpiada chempionlarida. Qanday qilib qo'rqmasdan yurak yutib chiqdingiz? Mana mana shuni millionlab muxlislar savol berishyapti. Tavakkal qiling, hamma yo'q. Biz yutamiz. Biz tayyorgarlik ko'rib turamiz. Oqsab qo'yamiz, ko'p joylarga. Marhamat Hasanboy, o'z joyingizga kela olishingiz mumkin. Xonimlar va javoblar, qadrli teletomoshabinlar, qadrli studiyamiz mehmonlari, demak, biz jangni boshlaymiz, eslatib o'taman. Demak, bugungi boksimizni sekundanti. Mana ko'rib turibsiz, bu tomonda Dilshodbek, bu tomonda mana Mashrabbek, bu tomonda mana Hasanboyni shaxsiy o'zlarini, demak, hamma janglarni yondirtiradigan ajoyib trenerlari, demak, ularga madad bo'lib turibdilar va bongda bugun Abrorbek, Abrorbek ham qasdi chalib qo'yamiz, ular bugun, demak, barcha o'yinlarni vaqtlarini rejalashtirib turadilar. Demak, men bongchimizga murojaat qilmoqchiman. Soatga qarab turasiz, 3 daqiqadan oshmaydi har bir raund. Biz ko'ramiz endi bu kishilar qancha raundga tortadi, lekin biz 3 ta raundni niyat qilib turibmiz. Qolaversa, demak, bizni ro'paramizda bugun har ikkala bokschimizni ballarini hisoblash uchun professional boksyor Otabek o'tiribdilar. Ular ham chiroyli qarshilarni oqlab qo'yamiz. Otabek, demak, siz diqqat bilan kuzatasiz. Mobodo Hasanboy yoki Murodjon o'yinni nokaut bilan yakunlamasa, ballar bo'yicha siz hisoblab g'olibni aniqlab berasiz. Biz sizga shunday mas'uliyat yuklaymiz. Demak, o'ta hayajonli daqiqalar yetib keldi. Men har ikkala bokschimizni duel markaziga taklif qilmoqchiman. Xonimlar va janoblar, tayyor bo'lsangiz, olqishlang. Hasanboy Do'smatov. Xo'sh, Murodjon. Keling. Murodjon Inobiddinov. Demak, bokschilar tayyormi? 1 2 3 Boks! Qorniga. Yaxshi, yaxshi. Oldi, oldi ikki marta, oldi. Men yuz aylandi, yaxshi. Voy, yaxshi, va qo'y. Bir adabini berib beray bu bolalarga. Yaxshi. Aylantdi. Nakaut. Nakaut qilishimiz kerak. Hasanboy, chapdan, chapdan. Yaxshi. Qoringa, qoringa. Aldab-aldab qoringa. To'xtadik, hamma joy-joyiga o'tirib oladi. Joy-joyiga o'tirib oladi. Demak, qarsak qariqasi eshitilmayapti. Birinchi jangni yakunladik. Men, demak, jiddiy savoldan, Dilshod ruxsat bersangiz, men jiddiy savol bilan Murodjonga murojaat qilmoqchiman. Murodjon, demak, mana, demak, olimpiada chempioni dastlabki zarbalarni qabul qildingiz.
qanaqa ekan, nima afsuslanmayapsizmi? Yo'q, afsuslanganim yo'q, hozircha. Men hali boks mutaxassis emasman, Otabek, agar men adashsam, siz meni to'g'rilang. Menimcha hozir Hasanboy ko'proq zarba berishga ulgurdi. Oyog'i ko'tarib olibsiz, oyog'i ishlamayapti-ku o'sha Hasanboylaringda. Ey, oyog'i ishlamayapti-ku, biz mana biz shamol ham berganmiz yo'q. Sudaychik. Hop, demak. Sudaych turibdi. Dilshodjon, Dilshodjon, keling, Olimpiada chempionining ham fikrini eshitaylik. Albatta, hozirgi raundgacha tekshirib oldik. Bu haligi razvedka edi. Razvedka. Haqiqiy jang bo'lgan yo'q hali. Yo'q, endi ikkinchi raundda ko'rasiz. Juda ham yaxshi. Demak, oqshlab turamiz, oqshlab turamiz ularni. Yelping, yelping Dilshodbek. Ya, bizda Sudaych boksimiz, Sudaych. Bokschilarimiz dam olishga bo'lsa marhamat, biz ularni yana ringga taklif qilamiz. Xonimlar, javoblar, qarshiga kelishtirmayapti, ikkinchi raund. Tayyormisiz? Qoching, aralashmang. Boshladik. Davay! Urolmayapti Hasanboy. Urolmayapti. Davay Murodjon, qulog'ing tayiga. Shapaloq. Sarfa. Hasanboy, chapdan, muxlislar! Murodjon, davay! Chapdan, chapdan! Ur! Stop! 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 Kurashchimi, boksyormi bu? Alovdan so'rangan. Nima, sizlar tartib pastga ketadimi? Demak, xonimlar va javoblar, qadrli teleboshchilar, ko'ryapsiz. Garchi, demak, sekundatlarimiz hazil qilishayotgan bo'lsa-da, lekin jang rosta kamiga aylanib ketdi. Hattoki bokschilarimiz klinchga kirib, oradan keyin kurash jarayoniga aylanib ketishga ozgina qoldi. Yana o'sha savol. Murodjon, vaziyat qanday, kayfiyat qanday? Vaziyat yaxshi hozir. Aha, sizning taxminingiz bo'yicha kim yutyapti? Men taxminim bo'yicha biz yutyapmiz. Aha. Bey, men qarang, skorda tanishingiz bo'lsa chaqirib qo'ying, bratan. Hasanboy, fikringizni eshitaman. Endi ko'ramiz. 3-chi raund. O'zi bo'ladigan bola ekanmi, boksga olsa bo'ladi, bo'ladi. Taysonni yutganmiz, kim bo'lib Hasanboy bizga? Xo'p, demak, biz hozir ekspertimizga murojaat qilishga majburmiz. Mana boya aytib o'tdim, professional bokschimiz, Otabek o'tirsinlar. Otabek, xolis bizga baho bering. Nima bo'lyapti, jang? Qanday bo'lyapti? Jang juda chiroyli holatda bo'lyapti. Murodjon ukamiz ham jangga yaxshi tayyorgarlik ko'rgan ekan. Hozircha tenglik menimcha bu yerda. Demak, ustunlik hali hech kimda yo'q. Ey, to'xtang, Hasanboy jangmi siz, qarindosh bilmayman. Qanday tenglik? Bo'ynidan nagli ushladi, nima bu? Boks. U yerda ochko borish kerak edi, pasga engashdi. Hali qarab o'tiribdi, biz bu. Ala, ala, hisobdi. Bo'ldi. Demak, xonimlar, javoblar, agar biz bokschilarni o'zgina nafas rosa olishgan bo'lsa, biz ularni hal qiluvchi jangga taklif qilamiz. Hal qiluvchi raundga taklif qilamiz. Endi bu bilan 2 raund yutdim, endi buni yutug'i men bilan oxirga tushlagan. Endicha sinadigi hozir 3-chi raundda ko'rasizlar hozir. Ey, 3-chi raundingiz bilmadimi? Men sizga hozir bitta povod beramiz. Hozir mardlarcha chiqib keting shu yerdan, mana shu yerda nokaut bo'lmasdan. Biz kesib tashlaymiz shu joyini. Bo'ldi, iltimos qilamiz. Kesib tashlaydi. Hasanboy yutdi deymiz, to'g'rimi? Xo'p, demak. Demak, ikki tomon ham tinchlanadi. Men hozir tomoshabinlarimizni, zalda o'tirgan tomoshabinlarimizni ham fikrini bilmoqchiman. Hurmatli tomoshabinlar, sizning fikringiz kim? Kimni qo'l ustunroq kelyapti? Demak, qarshidagilar orqali aniqlaylik. Agar demak, bu jangda hozirgi o'tgan 2 raundda Murodjonning qo'li balandroq keldi degan bo'lsangiz, ularga qarshi chalib qo'yasiz. Agar yo'q, Hasanboy yaxshi jang qilyapti, siz ularga qarshi chalib qo'yasiz. O'chiringlar ovozlaringizni. Hammalaring Andijonga kelgansiz, mahallalardan bilamiz. Murodjon, mana keling, mana tomoshabinlarimizdan qiziqishyaptida, bir kunda sportga necha soat vaqt ajratasiz? Men qarab turibman, mushaklaringiz ham joyida, yaxshigina shug'langan o'xshaysiz. Hasanboy Do'smat duelga chaqirganimdan beri 23 soat vaqt ajratyapman. Bravo! Demak, xonimlar va javoblar, hal qiluvchi 3-chi raund!
boshladik. Boks! Ketdik. Yo, bu taqlanga o'darmas. Taq bu demak, taqlanga hamma joyiga. Hamma Hasanboy, o'zingizni tegaringizga bor, sizdan o'zingizni tegaringizga bor. Marhamat, joylarga kelib olinglar. Qadrli tomoshabinlar, hurmatli tomoshabinlar, men jang haqiqiy bo'ladi deb aytganmidim. Oqsilab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Nechasi? Bilasizmi? Kallaga urdi, kallaga. Men hali ham demak, har ikkala bokschimizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Haqiqatan ham demak, bugun jang juda chiroyli, juda go'zal tarzda o'tdi. Biz demak, ikki marotaba Murodjon Inobiddinovni nokdaun holatda ko'rdik, lekin nokautga tushmadi. Buni ham hisobga olish kerak. Oqshab qo'yish kerak ularni chiroyli qarshilar bilan. Yani men ekspertimiz Otabekiga murojaat qilmoqchiman. Mana shunday holatlarda jang to'xtatiladimi yoki davom ettirsa bo'ladimi? Bu joylar jarayonida albatta jang to'xtatiladi. Hasanboy Do'smatov hozir g'alaba qozondi. Oxirin! Oqsoq qo'yamiz. Oqsoq qo'yamiz biz. Baribir kelamiz yana. Yana kelamiz bahorda. Men qopda ko'proq mushak turdi. Revansh olamiz. Ko'rasizlar, ey. Albatta, revansh. Nega urdingizda siz? Revanshni qabul qilamiz, chunki Murodjonda ozgina vaqt bo'ldi tayyorgarlikda. Lekin yaxshi. O'ylaymanki, 1 yil 2 yil tayyorgarlik qilsa, bizni o'rimizga chiqsa bo'ladi. Mana bu e'tirof uchun qarsak chalish kerak alohida. Murodjon, bilasizmi, Olimpiada chempionidan bunaqangi so'zlarni eshitish har kimga emas. Marhamat, jang tafsilotlarini gapirib bering. Nimalarni his qildingiz? Qaysi zarba kuchliroq ta'sir qildi sizga? Jang tafsilotlari men uchun yaxshi o'tmadi desa ham bo'ladi. Hali nima bo'lsa ham, qaysi zarbasi kuchliroq ekan? Mana siz boks sifatida yo esda qolmadimi hech narsa? Yo, esda qoldi. Pastdan pechinga urilgan zarbalar. Demak, o'sha jigarga urilgan. Jigarga urilgan zarbalar. Buyrakka urilgan zarbalar o'zini kuchli berdi. Boshga berilgan. Bekarga Olimpiada chempioni, Olimpiada kubok barcha sohibi bo'lmabdi. Akam xursandman shu taklifimni rad etmaganiga. Albatta, bu katta baxt har qanday havaskor sportchi uchun Olimpiada chempioni bilan bitta ringda boksga tushish juda yaxshi. Demak, biz Hasanboy Do'smatovga, Murodjon Inobiddinovga minnatdorchilik bildiramiz va ularni mana shu duel markaziga taklif qilamiz. Marhamat, marhamat, marhamat. Murodjon nafaqat tadbirkor, albatta boks bilan ham shug'ullanib turadilar. Buni mana qaddi-qomatlaridan, demak, o'sha mushaklaridan bilish qiyin emas. Qolaversa, mana Otabek ekan, mana fikrimni tasdiqlasa kerak, sahnadagi xatti-harakatlari ham professional darajada bo'ldi. Nima deysiz? Albatta, Murodjon professional darajada sport bilan shug'ullangan ekan. Zo'r. Men qarang, gap zoldim, kechirasiz. Gap zoldim, siz ham boksyormisiz? Ha. Men keyingi duelga men sizni chaqiraman. Bo'ldi. Xo'sh, Otabek, ekspert sifatida, demak, Murodjonga yana nimalar yetishmadi bugungi joyda? Shular haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Nimalar yetishmadi bunga? Nimani ko'proq ishlash kerak? Murodjonga ozgina tajriba yetishmadi. Qolgan hamma yo'g'i yaxshi, zo'r tayyorlanibdi. Keling endi, demak, Hasanboyning chiqishlarini ham ko'p marotaba ko'rganmiz. Ochig'ini aytganda, Hasanboy hayotda juda ham bosiq, juda ham og'ir, juda ham bir xushchaqchaq, dilkash yigit, lekin ringga chiqqandan keyin u bir ajdarga aylanib qoladi bir pasda. Tanish iloji yo'q. Mana siz ochiqdan tomosha qilayotgan ekspert sifatida Hasanboyning bugungi xatti-harakatlarini qanday baholaysiz? U bor kuchini ishlatdimi bugun yoki qanaqa darajada bugun jangga tushdi? Menimcha bor kuchini ishlatmadi. Ringda janglarni ko'rganmiz. Bundan ham haligi shiddatli janglar o'tkazgan. Demak, har qalay raqibini avaylagani sezildi. Hurmat qilib ishladi, zo'r. Hurmat qilib. Mana bu qarsilar Hasanboy Do'smatovga.
Ana endi mikrofonni olib kelishingiz so'rayman. Hasanboyning ham fikrlarini eshitishimiz kerak. Hasanboy, marhamat, bugungi jang haqida tafsilotlaringiz, nimalar xayolingizdan kechdi va aynan 3-chi raundda nokdaunga tushirganingizni qanday hisob, bu hisob-kitobmidi yoki tasodifmi? Endi albatta o'zimiz ta'kidlaganimiz, aytganimiz bor. Endi birinchi o'rinda biz hali to'g'risi bunaqa boksyorlar bilan tushmaymiz, lekin xalqimiz uchun, xalqimizni oldinga ko'nglini olish maqsadida keldik bu yerga. Va shu ukamiz Murodjonni shuning uchun taklifini qabul qildim. Shu xalqimiz ozgina bo'lsa ham shu ringda emas, bayramda, yangi yilda, yangi sonda ozgina bo'lsa ko'nglini olsak biz xursand bo'lamiz. Olqishlar qo'yamiz Hasanboy do'stmatsizga. Haqiqatan ham bu qadar kamtarlik, bu qadar demak, oliy janoblik hamma bokschilarda ham uchramaydi. Biz Hasanboy do'stmatsizga zo'r tv ijodkorlari, duel ko'rsatuv ijodkorlari nomidan alohida minnatdorchilik bildiramiz. Mana borsizlar sizga. Murodjon, mana hamma gaplar aytildi, hamma fikrlar aytildi. Menimcha sizni kayfiyatingiz yaxshi. Bunaqangi imkoniyat har doim bo'lavermaydi. Marhamat, sizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarga yangi yil tilaklaringiz, fikrlaringiz. Yangi yil yaxshi kutib olsin, yangi yilda kelayotgan 2019-yil hammaga barakatli kelsin. Omad kelsin. Sportsmenlarga ham, bokschilarga ham, O'zbekistonda hamma sportchilarga omad kelsin. Vatanimiz bayroqlarini boshqa davlatlarda, boshqa musobaqalarda, jahon chempionati, Osiyo o'yinlari, Osiyo chempionatlarida, olimpiada o'yinlarida birinchi bo'lsin vatanimiz bayrog'i, xudo xohlasa. Olqishlar qo'yamiz chiroyli qarshilar. Bravo! Ofarin, ofarin. Hasanboy, yangi yil tilaklari, mana bugun sizni tomosha qilgani, ayniqsa mana yosh avlod vakillari juda ko'plab tashrif buyurishdi, men e'tibor berib turdim. O'sha jang paytida ularni ham qo'llari mushlab aylanib, demak, o'zgacha bir zavq olishdi. Ularning qalbida ham hozir boks bilan shug'ullansam, siz kabi chempion bo'lsam degan fikrlar o'tyapti. Marhamat, ularga tilaklaringiz, yangi yil tilaklaringiz, marhamat. Albatta, mana bizni shu duelimiz ko'rsatuvga yosh bolachalar kelgan. Albatta, o'ylamang, ularni eng kamda sportsmen. Shu boksni siz ko'rganman va ozgina o'rganaman deb keldi. Albatta bularga omad tilayman. Shu bular bizning kelajagimiz deb bilaman. Xudo xolasa keyingi olimpiada va Osiyo chempionatlarida bizni o'rnimizga shu bolachalar kelib bayrog'imizni ko'taradi deb o'ylayman. O'ylaymanki ularga ham omad tilayman va shu kirib kelayotgan yangi yil bilan barchangizni tabriklayman. O'ylaymanki hammani rejalashtirgan ishi bo'ladi. Shu 2018-yilda shu rejalashtirib bo'lmay qolgan bo'lsa, mabodo o'ylaymanki shu 2019-yilda bundan ham ortiqroq qilib yetishlarga tilakdoshman. Olqishlar qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Xonandalar javoblar, qadrli tomoshabinlar, zo'r TV muxlislari. Bu duel ko'rsatuvining maxsus soni edi. Demak, biz har ikkala ishtirokchimizga minnatdorchilik bildiramiz va ularga homiylarimizni sovg'alarini topshiramiz. Eslatib o'taman. Homiyimiz Bon, bon, kuningizni lazzatdan boshlang. Qolaversa bizning yana bir homiyimiz bor. Wild and Free ichimligini iching va quvvat oling. To'g'risi biz boks kelganmiz yo'q, homiylarni sovg'asi olib ketgan keldi. Demak, sovg'alar har ikkala bokschimizga topshiriladi, marhamat Murodjon, qabul qilasiz. Hasanboy, marhamat, bon, marhamat, hamda boya aytib o'tganimiz mana shu ajoyib ichimliklarni ham biz, demak, ishtirokchilarimizga sovg'asi bilan topshiramiz. Olqishlar qo'yamiz ular uchun, qarshilar bilan olqishlar qo'yamiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, zo'r TV muxlislari, bizni kuzatishda davom eting. Biz sizni hayratga solishda davom etamiz. Ko'rishguncha! Bon, onalar tanlovi. Tabiiy toza sutdan olingan bon sariyog'lari. VF dan yangilik, yangi yilga yangi ta'm bilan. VF